Akalar, mana shu qo'zi qo'chqor xudo xolisi 20 ming dollarga sotildi. Bu O'zbekiston uchun bu rekord hisoblanadi. Hech kim hali 20 ming dollarga qo'zi sotmagan edi. Dilshod aka ham seleksiya natijasida mana Jamshid aka bilan shunaqa qo'zini Qirg'izistonga sotishdi. Qirg'izistonda mana прямой da turishibdi. Zamir aka, aka, mana pulingizni oldik, 20 ming dollar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Dilshod. Ana akça sizga buyursun. O'zi bizga buyursun. Rahmat. Mana. Mana berekeli olsun, he. Mana pulingizni mana beryapmiz, mana aka, Jamshid aka, Dilshod akaga. Inshaalloh mana yaxshiligiga boqing, balki. Mana akalar, O'zbekistondan mana уже Qirg'izistonga qo'ylar ketyapti. Mana seleksiya natijasi. Alloh sizlarga ham mana shunaqa qo'zilardan nasib qilsin. Balki, rahmat. Увидимся, inshaalloh. Ha. Endi jo'natamiz qo'zini, keyingi haftaga jo'natamiz. Barakasini bersin, zo'r. Barakasini bersin, zo'r lekin. Mana jamoat shu yerda hamma. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Zo'rlari ko'paysin. Rahmat. Sizlarga Rahmat. barakasini.